Oy malades işler de var. Azrin, etperin alan. Tesla kapalıya geçtiler maçı. Oy malades. Bana perge, bana bir bilge. Şuna yok şimdi. Ben Xudo xolasa mana Qoraqalpog'iston qanday rivojlanayapti. Hali katta-katta zavodlar ochiladi. Sen katta bo'lganingcha bu Tesla ham keladi. Shuning uchun mening ham niyatim seni tezroq balansdan chiqarib, Nukusga borib, mana Nukus qanday chiroyli bo'layapti. Voy-voy ko'chalari farovon, chiroyli, toza, hamma narsa, parklar ochilayapti Nukusda, uylar qurilayapti, ko'p qavatli. Qanday o'zgarish bo'ldi? Ancha o'zgarish bo'ldi. Shuning uchun Yaxshi bo'ldi. Shukr, ancha rahmat. Qisqa bo'lar ekan-ku. Hammaga salom bo'ling. Assalomu alaykum. Sog' salomat bo'ling. Salomat bo'ling o'zingizdan vaqtingizga. Sizga men rahmat aytaman. Yana ko'p yaxshi sizga davo bo'lgan dorilarni berib, tezroq Nukusga qaytib kelishga harakat qilishga. Harakat qilishimiz kerak ammo. Kelishdingizmi? Onangiz mana ko'rdingiz, ko'zlarida qanday quyo quvonch mehrlari bo'layapti. O'g'lim oyoqqa turdi. Xudo xolasa o'g'illari ishdan chiqarib, Nukusga tezroq qaytib boramiz. Men Nukusda keyin sizlar bilan ko'rishaman. Xo'pmi? Kelganingiz yaxshi. Mana kelganimning maqsadi mana shu bo'lsa yangidan yana qayerdan yaxshi doktor bo'lsa olib kelib, sharoit bo'lsa olib kelib, dori bo'lsa olib kelib, bunaqa sharoit yo'q edi bizda. Shuning uchun mana bu eng yaxshi siz hali kech emas, og'ir stadiyasi emas bolangiz. Mana shuni Xudoga shukr, yaxshi bo'ladi. Rahmat, aytib sağ olun. Mana vaqtim ham sizlar, mana sharoitim ham, sog'lig'im ham sizlar yaxshi bo'lsangiz, mana shuncha yurib qolaman. Xudoga shukr, rahmat. Charchamang, rahmat. Sog' bo'ling.